Siz 3 oy ishlab, birgina xatoni deb hech narsasiz, ya'ni na tajriba, na daromadsiz loyihani yopishingiz mumkin. Bu video запуск sohasidagilarga, aniqroq qilib aytganda, ta'lim sohasida onlayn kurslarni запуск lar orqali sotib daromad qilmoqchi, tajriba orttirmoqchi, shu sohada mutaxassis bo'lmoqchi bo'lgan insonlar uchun. Bu video 100 minglab просмотр bo'lmasligi mumkin, lekin aynan shu video sizga 100 000 dollardan ko'proq daromad olib kelishligi mumkin yokida sizni sarflab olmoqchi bo'lgan bir necha 10 000 dollarlarni oldini olishligi mumkin. Soddaroq qilib aytganda, videoda daromad topish haqida yokida qanday qilib nimadirga muvaffaqiyatli bo'lish haqida emas, aynan soha mutaxassislari uchun va aniqroq qilib aytganda, ta'lim sohasida ekspert tanlab, ular bilan uzoq yillik hamkorlik qilib, bozorda yaxshi keyslar chiqarmoqchi bo'lganlar uchun, jamiyatga o'zlarini foydali продукт orqali qiymat bermoqchi bo'lganlar uchun. Ko'pchilik yaxshi niyat bilan loyiha boshlaydi, ya'ni ekspert tanlab, shu inson bilan jamiyatga foyda berish haqida o'ylaydi, minglab insonlarga onlayn kurslarni yetib borishligini xohlaydi. Hamma prodyuserlar qatori bir xil mehnat qiladi, jamoa quradi, investitsiya qiladi, lekin ko'p holatlarda eksperti bilan hamkorligi bardavom bo'lmaydi yokida o'zini kutuvlarni oqlamay qolishligi mumkin. Ba'zi holatlarda oxirgi paytlarda fail bilan tugayotganligini ham ko'ryapmiz, ya'ni kim o'zini oqlash u yoqda tursin, ziyonda qolib ketayotgan loyihalarni ko'p ko'ryapmiz. Va bu yoqda asosiy bittagina faktor bor, bu ham bo'lsa to'g'ri ekspert tanlashlik. Ta'lim sohasi, ayniqsa запуск orqali onlayn kurslar sotish sohasi, bu qandaydir bir katta kompaniya bo'lolmaydi, tizimlashib ketishlik juda yam qiyin. Sabab oddiy: ta'lim sohasi, aynan onlayn kurslar sotuvi shaxsiy brendga, shaxsga yo'naltirilgan bo'ladi, ya'ni shaxsni shaxsiyati, ekspertlik darajasiga qarab turib loyihani bardavom bo'lishligi yokida qay darajada muvaffaqiyatli bo'lishligi aynan birgina shaxsga bog'liq bo'lib qolishi mumkin. Bizda ham juda ko'p keyslar bo'lgan, ekspertlarimizni форс-мажор holatlari, ta'ziyali holatlari bo'lib qolgan. Aynan vebinar paytida shu narsalar bo'lgan, biz vebinarlar qoldirishimizga sabab bo'lgan. Bu narsa o'z o'rnida konversiyalarga yokida daromadga to'g'ridan to'g'ri ta'sir qilishligi mumkin. Bu narsani nima uchun aytyapman? Biz ekspertni, mayli, bu форс-мажор holatlar o'z yo'liga, biz ekspertni to'g'ri tanlashligimiz bizni muvaffaqiyatimizni eng asosiy sabablaridan biri hisoblanadi. Sizni tabriklayman, agar videoni shu joygacha sabr bilan ko'rgan bo'lsangiz, katta ehtimol bilan o'zingiz uchun keyingi bir yarim soat, 40 minutlikda eng kerakli bilimlarni olishingizga sabab qilgan bo'lishingiz mumkin. Gapim isboti bilan videoni oxirigacha ko'ring, xudo xohlasa, nima uchun bunaqa ishonch bilan aytayotganimni o'zingiz ham tushunib olasiz. Shaxsan o'zim запуск sohasiga kirib kelganimga mana 3 yildan oshdi. Undan oldin ta'lim sohasida bo'lganmiz, mana 5 yilga yaqin ta'lim sohasida bo'lganmiz. Undan oldin sotuv sohasida bo'lganmiz va shu vaqtgacha biz bir necha ekspertlar bilan, ular orasida mana ko'pchilik tanigan Abror Ahmedov, Doniyor Abdug'aniyev, Barno Sulaymanovna, Bonu Rustamova, Isror Abdullayev va shu kabi bir necha ekspertlar bilan birgalikda запуск qilganmiz. Farobiy IT akademiyasi o'quv markazi, undan tashqari yana bir necha o'quv markazlar, undan tashqari hozirgi kunda qurilish sohasida ham o'zimizni aynan bilimlarimizni запуск texnologiyamiz orqali sotuvlar qilyapmiz. Hozir ko'pchilik biladi, hozirgi kunda актуальный Onyx uylari degan loyiha bor. Shu yerda o'zim bosh prodyuserman, ya'ni o'sha loyiha rahbariman. O'sha aynan o'sha qurilish loyihada hozirgi kunda yana ikkita loyiha qo'shimcha qo'shilgan, ularni ham endi, xudo xohlasa, ularni запуск larini boshlaymiz. Ya'ni nima demoqchiman? Shu vaqtgacha to'plagan tajribadan kelib chiqib aniq ayta olamanki, agar siz boshlang'ich darajadagi mutaxassis bo'lsangiz, запуск endi kirib kelayotgan bo'lsangiz, ayniqsa ta'lim sohasida o'zingiz faoliyatingizni olib ketmoqchi bo'lsangiz, bu video aniq sizga foydali bo'ladi. Agar 3 yil oldin shu video chiqqanda, aynan ta'lim sohasi запуск ga kirishimdan oldin shu video chiqqanda, aniq ishonch bilan ayta olaman, pulga sotib olib bo'lsa ham shu videoni ko'rgan bo'lardim. Oldingizda yolg'onchi bo'lib qolmasligi uchun ham, keyingi vaqtlaringizni uvoliga qolmasligi uchun ham sizga maksimal qiymat berishga harakat qilaman. Sizdan imkon qadar shu videoda aytilayotgan gaplarni yozib olishligiga, konspekt qilishligiga va eng asosiysi, ularni o'rganishga harakat qiling. Shu video o'zida ham gaydlar bo'ladi, oxirida sizlarga tayyor shablonlar, namunalar beraman. Ularni ba'zilarini siz aynan Telegram botga o'tib, imtihon topshirish orqali qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. O'shuning uchun hozirdan aytaman, har bir gaplarni imkon qadar yozib, konspekt qilib boring. Video hammaga bir xil manfaatli bo'lishligi uchun imkon qadar soddalashtirishga harakat qildim, sababi oramizda sohaga endi kirib kelganlar ham bor. Agar siz sohada ishlayotgan bo'lsangiz, shu yerdagi aytayotgan filtrlarimni, aytayotgan qanaqadir bir ma'lumotlarimni o'zingizni ekspertingiz bilan solishtirib ko'ring, shu narsa sizlarga to'g'ri keladimi? Imkon qadar qaytadan shu filtrlarni tekshirib ko'ring. Agar siz yangi ekspert bo'ladigan bo'lsangiz, albatta shularga amal qilib o'zingizni faoliyatingizni boshlang. Odatda istalgan loyihani boshlashligimiz oson bo'ladi. Aytaylik, ta'lim loyihasi bo'lsa ham, uni boshlashligimiz oson. Bitta ekspert topamiz, u inson bilan shartnoma qilamiz, jamoa yo'llaymiz. Boshlang'ich investitsiya qilib, siz target yoqishingiz mumkin. Va eng muhim narsa bu yerda nima deganda, boshlash har doim oson. Ya'ni bizdan oldin bir necha insonlar запуск qildi, soha yangi emas. Allaqachon bizda ko'nikma, amaliy va nazariy ko'nikmalar bor. Shuni olib amaliyotda qo'llasak bo'ldi. Ya'ni boshlash juda ham oson. Lekin eng qiyin narsa bu loyihani tugatishlik. Ya'ni ko'pchilik shu narsaga e'tibor bermaydi. Boshlab oladi, odatda buni to'xtatishimiz qiyin bo'lib ketib qoladi. Ya'ni keyin nima deganda, siz loyihani boshlaganingizdan keyin orqaga yo'l yo'q bo'lib qolishligi mumkin qanaqadir muddatda. Ya'ni keyin siz loyihani boshlaganingizdan keyin sotuvlar qilasiz. Sotuv qilganingizdan keyin eng muhim narsa nima? Va'dangizni bajarishingiz. Ya'ni kim o'quvchilar oldida bergan va'dangiz. Ya'ni ularga siz sotishlik uchun bir necha kattaroq qiymatlar berish boshlaysiz. Bu bo'lishi mumkin 30ta, 40ta video darsliklar bo'lishligi mumkin, qanaqadir qo'llanmalar bo'lishligi mumkin, kuratorlar bo'lishligi mumkin. Bu narsa degani siz o'ylagan reklama byudjetingizdan yana bir necha barobar kattaroq summa bo'lishligi mumkin. Ya'ni ularni amaliy tayyorgarligi, undan tashqari o'sha o'quvchilar bilan siz 3 oy vaqt o'tkazishligingiz, ya'ni o'rtacha 3 oy deyapman, ya'ni kim siz 2 oy dars bo'lsa, undan tashqari sotuvgacha bo'lgan jarayon 2 hafta, keyin bitiruv qismi bo'ladi, ya'ni siz prodyuser bo'lasizmi, ekspert bo'lasizmi, shu loyihada birgamisiz, o'quvchilar toki ularni kursni bitirib, sertifikat olgungacha bo'lgan jarayonni siz ta'minlab borishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni kim siz loyihani boshlab qo'yganingizdan keyin, va'dani berib qo'yganingizdan keyin tugatishingiz juda ham qiyin bo'ladi. Aytaylik, yomon holatda ekspert bilan kelisha olmay qolsangiz, video darslarni yozib bera olmay qolsangiz, pullarni qaytarib berishingiz kerak bo'lib qoladi. Yo bo'ldi, kelishingiz, bitta запуск qilaman, keyin to'xtataman degan taqdiringizda e'tibor bering. Eng katta расход laringiz birinchi запуск da bo'ladi. Ya'ni production xarajatlari, darsliklar eng katta pul yeb qo'yadi. Aynan shundan keyin keyingi запуск laringizda xarajatlaringiz kamayib, kattaroq pullar qolishiga boshlaydi. Agar siz noto'g'ri shartlar bilan kelishib qo'ysangiz yokida noto'g'ri ekspert bilan ish boshlab qo'ysangiz, keyingi запуск laringiz bo'lmasa, sizni asosiy bu yoqdagi qilgan xarajatlaringiz hozirgi qilgan xarajatlaringiz bilan keyingi loyihalaringiz o'rtasida nizo kelib chiqishligi mumkin. Ya'ni ekspert bilan siz продукт ni bo'lishingiz yokida xarajatlar bo'lishingiz qiyin bo'lishi mumkin. Ya'ni man vaziyatni qiyinlashtirmoqchi emasman, shunchaki keyingi qadamlaringizni o'ylab, to'g'ri ekspert bilan uzoq muddatli kattaroq loyihalarga kirishga harakat qiling. Ya'ni big game with big people degan narsa bor, ya'ni katta o'yinlar katta insonlar bilan degan narsa. Imkon qadar 1 yillik, hech bo'lmasa 2 yillik, 3 yillik loyihaga ko'zingiz yetsa, shu inson bilan do'st bo'lishni xohlasangiz, u inson bilan sizga huggable, teachable bo'lishi kerak. Ya'ni u insonni quchoqlaydigan darajada bir mehringiz tushmasa, ishlamaslikni tavsiya qilaman odatda. Ya'ni shunchaki pul uchun, loyiha uchun ish boshlashligingiz odatda keyinchalik vaqtingizni yokida pulingizni, aytaylik, oqlamay qolishligi mumkin. Tushunarlimi? Ya'ni oddiy qilib aytganda, loyihani boshlash oson, lekin uni tugatishlik har doim qiyin bo'lgan. Hozir sizlarga ikkita misol keltiraman. Bizada ikkita ekspert bor. Kelinglar, birinchi A prodyuser, aytaylik, Eshmat. Eshmat degan prodyuser bor va u insonni texnik bilimlari yetarli. U inson shu target yoqishni ham biladi, VSL hozirgi kunda mana актуальный. Undan tashqari mana nima vebinar deysizmi, boshqa boshqa прогрев, hamma texnik bilimlari yetarli. Sotuv bo'limini ham yaxshi nazorat qila oladi, o'quv bo'limini контроль qila oladi. Uni o'zini 1 yillik tajribasi bor. 1 yildan beri shu sohada faoliyat olib kelyapti. Jamoasi bor. Ya'ni hamma ishlarni jamoasi bilan bo'lisha oladi, investitsiya qila oladi. Ya'ni kim targetga pul tika oladi yokida yaxshi mutaxassislarni olib kela oladi. Va ikkinchi prodyuser bor, bu yana B prodyuser, boshqa bir B prodyuser bor. U insonda ham xuddi shu narsalar bor. Ya'ni unda ham texnik bilimlar yetarli, unda ham 1 yillik tajriba bor, unda ham jamoasi bor, u ham investitsiya qila oladi. Lekin birinchi A prodyuserimiz 20 minglik запуск qilsa, B prodyuser 100 minglik запуск qilishligi mumkin. Tushunarli? Ya'ni bir xil bilim, bir xil imkoniyat, bittasi 20 minglik, bittasi 100 minglik запуск qilyapti. Bu yoqda asosiy farq nima deganda, birinchi prodyuser bu to'g'ri kelgan ekspert bilan ish boshlab ketadi. Ya'ni loyiha bo'lsa bo'ldi, olib ish boshlab ketadi. Ikkinchi prodyuser bo'lsa, o'zini shaxsiy filtrlari bor. Qaysi nishada u kuchli, qanaqa ekspert kerak, o'zini talablari bor, o'sha talablariga to'g'ri keladigan ekspertlar bilan faqatgina hamkorlik qiladi. Tushunarlimi? Ya'ni sizni texnik bilimlaringiz yokida imkoniyatlaringiz har doim bir xil bo'lishi mumkin. O'zi bozorga e'tibor bersa shunaqa. Kimda zo'r запуск lar bo'layotgan bo'lsa, kim yaxshi loyihalar yuritayotgan bo'lsa, juda katta ehtimol bilan ularni aynan ekspertlari yaxshi bo'ladi. Ya'ni zo'r ekspertlik darajasi yoki zo'r shaxsiyat bo'lishligi mumkin yokida blogi zo'r bo'lishligi mumkin. U insonlar bilan balki siz ham запуск qilsangiz, sizda ham shunaqa zo'r natijalar bo'lishligi mumkin edi. O'shuning uchun ekspert tanlashlikda shoshilmasligingizni tavsiya qilaman. Hozir sizlarga birgina keysni ochib bermoqchiman. Ya'ni ko'pchilik tanigan Abror Ahmedov, SMM sohasida mutaxassis. U insonni ko'pchilik Porsche bilan taniydi. Sensorli Abror Instagramda. Ular bilan mana o'zimni история larimni bir ko'rib chiquvdim, o'zim ham hayron qoldim. 8-iyun kuni ular bilan ko'rishgan ekanmiz. Undan oldin ham biz tanish edik, ya'ni qanaqa deganda, bir birimizni tanirdik, xolos. Undan oldin ham man запуск qilib yurganman, o'sha bozorda ko'pchilik tanigan yaxshi loyihalar bilan ishlaganmiz. Keyin Abror aka bilan tanishib, запуск haqida gaplashibmiz 8-iyun kuni 2024-yil. Уже mana 2 yil bo'libdi, qaranglar, 2 yildan ham oshibdi. Keyin 4-iyun kuni Abror aka bilan aynan Jobsbdan intervyusini o'tkazib ko'rgan ekanmiz. Ya'ni biz o'tirdik, tanishdik, ular bilan ishlash haqida gaplashdik. Keyin taxminan bir oydan keyin analiz qilib ko'ryapmiz, ya'ni o'zi bozor ko'taradimi, bozor bormi, bizni kutuvlarimizga yetarli raqamlar bormi degan narsani analiz qilib ko'ryapmiz. Undan keyin 25-oktyabr kuni, oradan shuncha vaqt o'tgandan keyin biz Abror aka bilan shu mana rasman turibdi, Jobsbdanni, декомпрессия ni, прогрев larni, дедлайн larni, распаковка ni tugatib, endi запуск ga tayyorgarlik qilyapmiz. Tushunarli. Mana orada iyul oyidan oktyabr oyigacha biz shu muddatda yana ham biz bir распаковка qildik, yana ham yaqinroq tanishdik, декомпрессия lar qilib ko'rdik, testli прогрев lar yozib ko'rdik, дедлайн lar yozib ko'rdik. Hammasi to'g'ri kelgandan keyin o'tirib, shartnoma qilib, ishni boshlaganmiz. Va natijasi qanaqa bo'ldi deganda, ya'ni shuncha ketkazgan vaqt o'zini oqlaydimi deganda, o'zini, xudo xohlasa, oqladi. Daromad taraflamaki o'zini oqlagan. Va eng asosiy bitta faktor bor, bu bo'lsa Abror aka bilan biz hozirgi kunda umrbodli shartnomadamiz. Ya'ni qanaqa deganda, Abror aka ham mana loyihani to'xtatmaslik haqida o'ylaymiz, boshqa ekspert yoki boshqa prodyuser qarash haqida o'ylamaymiz aynan shu sohada, ya'ni SMM sohasida. To'g'ri, shartnomani bekor qiladigan joylari bor, ya'ni bir birimizni haqqimizga xiyonat qilsak, qanaqadir reputatsiyamizga minus ishlasa va shu kabi форс-мажор holatlari bor. Bunaqa holatlarda ham shu loyihani kelishib to'xtatishimiz mumkin. Lekin boshqa loyihalarga o'xshab, masalan, 1 yillik, 2 yillik degan shartnoma yo'q. Ya'ni kim deganda, bir yil amallab o'tkazib olaylik, keyin boshqa narsani o'ylab ko'raman degan narsa yo'q. Umrbodli shartnoma, ya'ni bir birimizni yaxshi o'rganib, qaysi ma'noda этап lardan o'tganimizdan keyin Abror aka bilan shu loyiha qilib, hozirgi kunda ishlab kelyapmiz. O'zi yana boshqa ekspertlarim ham bor shunaqa, ular bilan shu yaqinroq tanishlik uchun vaqt kelsa kichkina xizmatlar sotilgan. Ular bilan ancha vaqt yana bir kontakt ushlab turganmiz, keyinchalik shartnoma qilganmiz. Va bu narsani yaxshi tomoni, siz o'zingizga mos ekspert tanlaganingizda o'zingiz ham maza qilib ishlaysiz. Bu narsa tabiiyki natijaga ham ta'sir qilishni boshlaydi. Qachonki o'zingizga yoqimsiz loyihada ishlagan paytingizda bor mehringizni berolmaysiz, fokusingizni berolmaysiz. Bunaqa holatda bu to'g'ridan to'g'ri natijaga ham ta'sir qilishligi mumkin bo'ladi. Prodyuserlarda ekspert bilan hamkorlik qilishdan oldin o'zlarini o'ylab topgan mashhur miflari bor. Ya'ni yaxshi ekspert bilan hamkorlik qilishdan oldin ular o'zlarini qanaqadir baryerlar bilan to'sib qo'yishadi. Hozir bularni sanashni boshlayman, nechtasi sizlarda bor, iloji bo'lsa izohlarda yozib qoldiringlar. Birinchisi, bu kuchli ekspertlarni har doim prodyuser bor degan tushuncha. Ya'ni qanaqadir bitta kuchli ekspert bo'lsa, uni prodyuser bor deb harakat ham qilishmaydi. Bu narsani qo'pol qilib aytganda, bir chiroyli qiz tursa, uni yigiti bor deb ko'pchilik bolalar gapirmasligiga o'xshataman. Va bu targ'ibot qilmayman, noto'g'ri tushunmanglar. Lekin odatda bu ham fakt, chiroyli qizlarni odatda yigiti bo'lmaydi. Sababi ko'p yigitlar ularga gapirmaganligi uchun. Ko'p kuchli ekspertlardan xuddi shunaqa, yaxshi prodyuserlar o'zlari taklif bilan chiqmaydi yokida prodyuserlar o'zlari taklif deyarli bermaydi. Ular ham bo'lsa, qaysidir loyihalarda prodyuserlar bilan xayrlashgan bo'lishligi mumkin. Va bunaqa holatlarda taklif bo'lmaganligi uchun uzoq vaqtlar kerak bo'lsa, ular prodyuserlarsiz o'zlari запуск qilib yurgan bo'lishligi mumkin. O'shaning uchun bu ham mif, narsaga ishonib qolmanglar, ya'ni o'zlarini bunaqa deb aldamanglar, hech narsa ketmaydi sizlardan. Agar prodyuser bo'lsa ham bo'ldi, prodyuserning borligini bilib, keyinchalik ularga prodyuser kerak bo'lib qolsa, sizlar hamkorlik qilishga tayyor ekanliklarini aytib, kontakt o'rnatib, kontaktda bo'lib qolishlari mumkin. Bu narsa hech qachon foydadan ziyon emas. O'shaning uchun cho'chimanglar, o'shaning uchun o'ylamanglar, bu narsani o'zinglarga to'siq deb qabul qilmanglar. Ikkinchi narsa, bu tajribam yetarli emas degan tushuncha. Agar siz sohada yangi prodyuser bo'lsangiz, ekspertlarga chiqishdan oldin tajribam yo'q degan tushuncha bo'lishi mumkin. Bu ham mif. Qaysi soha borki, inson tajribasi bilan dunyoga kelgan? Istalgan soha tajribasi yo'q paytdan boshlanadi. Siz doktor bo'lasizmi, siz moshina ustasi bo'lasizmi va hokazo, istalgan soha vakili bo'ling, tajribangiz yo'q bo'lib boshlanadi. Sohada yangi bo'lsa, bu ham нормальный holat. Tajribangiz yo'q, katta kutuv bermaysiz, xizmatingizni arzonroqga baholashingiz mumkin yokida kompensatsiyalar aytishingiz mumkin. Agar o'xshamay qolsa, bu narsani qilib beraman, o'xshamay qolsa, bu narsa yoki KPI tartibida buncha sotuv bo'lsa, buncha foiz olaman, buncha sotuv bo'lsa, buncha foiz olaman degan narsa. Videoni boshidan ham aytdim, soha yangi emas. Man shaxsan o'zim bilgan narsa, bu факт чек emas, balki adashayotgan bo'lishi mumkin, onlayn bozor O'zbekistonda ham 2016-yildan beri trendda, ya'ni. O'sha vaqtdan beri yaxshi sotuvlar bo'lib kelyapti. Jamiyatda onlayn bozorga nisbatan tushuncha уже paydo bo'ldi. Ayniqsa karantin paytida, 19-20 yillar to'g'ri keladimi? Insonlar onlayndan ham manfaat olishi mumkinligini, bu har qanaqasi qulayligini tushunib yetib bo'lishdi. Nima demoqchiman? Soha yangi emas O'zbekistonda. O'rganmoqchi bo'lsangiz, tajriba orttirmoqchi bo'lsangiz, bir qancha mentorlar bor, bir qancha jamoalar bor, loyihalar bor. Kirib allaqachon tajriba orttirsangiz bo'ladi. Ya'ni tajribam yo'q deb loyiha olmay o'tirishingiz o'zi xato. Uchinchi narsa, ekspertlar man siz ham запуск qila oladigan degan mif. Umuman unaqa emas. Shaxsan o'zim ham mana hozir o'zim ham mentorligimni, xudo xohlasa, qo'yish arafasidaman, lekin o'zimga ham mana prodyuser oldim. Ya'ni bu ham alohida kasb. Inson hamma narsani o'zi qila oladi. Masalan, siz prodyuserlik da'vogarlik qilayotgan bo'lsangiz, katta ehtimol bilan oldin siz marketingda ishlagandirsiz, sotuvda ishlagandirsiz. Prodyuser bo'lganingizdan keyin ham siz videograf bo'lsangiz, съёмка, montajlar qilib yurmaysiz katta ehtimol bilan. Yokida o'sha targetlarni yoqib yurmaysiz. Katta ehtimol bilan ishlarni bo'lishasiz, mutaxassislarga berishni boshlaysiz. Bu narsa qilolaganingiz, qilolmaganingiz uchun emas bu narsa. Fokus taraflama, vaqtingiz taraflama o'sha narsaga ulgurmayotganligingiz uchun siz topshirasiz. Ekspertlar xuddi shunaqa. Ekspertlar blogi zo'r bo'lishi mumkin, zo'r video oladi, zo'r dars o'tishligi mumkin. Lekin u o'zini sohasida mutaxassis. Doktor bo'lsa, zo'r doktor. Lekin zo'r marketolog yoki zo'r prodyuser emas. Tushunyapsizlar? Demak, hamma o'zini sohasida mutaxassis. Agar bu tushunchani haligacha to'g'ri deb aytayotgan bo'lsanglar, hozir bozorda deyarli hamma ekspertlar o'zi запуск qilayotgan bo'lardi. Hozir video davomida ham tushuntirib beraman, qanchalik ekspertlar ko'p va prodyuserlar talab qanchalik yuqoriligini hozir video davomida ham tushuntirib beraman. O'zi sohada yurayotgan bo'lsangiz, agar videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, bu narsani tushuntirish ham shart emas, sababi sohaga kirib ko'rgan odam biladi prodyuserlarga talab qanchalik kattaligini. Keyingi narsa, keyingi mashhur mif, bu katta jamoa kerak degan narsa. Ya'ni loyiha olishdan oldin ko'pchilik o'ylaydi, katta jamoa kerak, manga u inson kerak, bu inson kerak. Yo, ishoninglar, запуск ni qo'pol qilib aytganda 5 kishi bilan o'tkazib yuborsa ham bo'ladi. Yaxshi bitta робот sotuvchi bilan, bitta yaxshi marketolog bo'lsa, target yoqadigan iloji boricha bitta videograf. И o'zinglar metodolog ham bilsanglar, metodolog bo'lmasa, bitta metodolog olasizlar, kuratorlik qiladigan insonlar bilan. Hozir mana bozor rivojlanganligi uchun aytgan hamma narsani outsourcing olsangiz bo'ladi. Ko'pini KPIga bog'lab qo'ysangiz ham bo'ladi. Pul tushgandan keyin beraman, qanchadir ma'lum fiksani oldindan beraman, qolganini keyinroq beraman deb KPIlarga yoki qanaqadir boshqa shartlarga baylashsangiz bo'ladi. Ya'ni bu ham bitta to'siq emas. Man o'z sohaga kirib kelganda shu xato qilganman. Hamma narsani in house qilib, hattoki dasturchini ham in house olgandim. O'sha sayt yasab berasiz, target yoqib berasiz degan ma'noda. Ya'ni универсальный bo'lgan, lekin shu biz tilda aytganda o'sha paytda endi biz dasturchi derdik, target ham yoqardi, lekin ya'ni ko'p narsani qilardi, kam turdi. Ya'ni shunaqa insonlarni in house olganmiz, lekin запуск da bunaqa insonlarga bo'lsa 10 kunlik, 15 kunlik ish bo'ladi, qolgan vaqtida bekor qolib ketishligi mumkin. Lekin hozirgi kunda hamma narsani deyarli imkon qadar outsourcing qilganingiz siz uchun manfaatli bo'lib qoldi. Keyingi mashhur mif, bu ekspertlar kichkina sof foydalarga ishlamaydi degan miflar. To'g'risi, bunaqa narsani eshitganda o'zim ham hayron qolaman. Ishoninglar, ekspertlar ham tushunadi, ular ham kutuvlari o'ziga yarasha, ya'ni bozordan kelib chiqib kutuvlar qiladi. Kichkina kattaligi bu nisbiy tushuncha. Kimdir uchun kichkina, kimdir uchun katta, lekin aytaman sizlarga, ekspert o'zini sohasida mutaxassis bo'lsa, u jarayondan ham драйв oladi. Ya'ni ekspertlar ko'pi bilan gaplashib ayta olaman bu narsani. O'zlari sohasini o'rgatib ham, o'sha sof foyda o'z yo'liga, u qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi, lekin ularni eng maza qiladigan narsasi ishni sifati. Qanchalik zo'r ish qilsangiz, servisingiz zo'r bo'lsa, sizni kommunikatsiyangiz zo'r bo'lsa, imkon qadar vaqtida to'g'ri problem solving bo'ladigan bo'lsangiz, ya'ni muammolarni to'g'ri hal qiladigan bo'lsangiz, ekspertga sizdan yaxshi inson yo'q. Sof foyda kelishligi bu sabablarni qilasiz, qolgani natija sizga bog'liq emas baribir. Tushunarli? Ya'ni bu narsani deb ham siz mana ekspertga shuncha foyda olib kelaman deb va'da berib loyiha olmaysiz. Ekspertga beradigan va'dangiz, ya'ni o'zingiz qila oladigan narsangiz, qo'lingizdan keladigan narsa. Kommunikatsiyamni ushlab turaman, yo'q bo'lib qolmayman, sifatli qilaman, bozorda qilinayotgan eng oxirgi trendlardan foydalanaman degan narsani aytib loyihani olishingiz mumkin. Lekin sof foydaga hech qachon bog'lamayman. Keyingi bir ajoyib mif bor. Bu narsa hammada ham emas, ba'zi prodyuserlarda bor. O'zim hayron qolganman. Bu infoproduktlarni yetarli emasligi, ya'ni qanaqadir materiallarga loyihani olishligini yoki chek narxini oshirishligini bog'lab qo'yadi. Ya'ni siz qanaqadir n summaga ishlayotgan bo'lsangiz, shu summani qanchadir o'stirmoqchi bo'lsangiz, qanaqadir infoprodukt kerak deb o'ylaydi. Ya'ni u bo'lishi mumkin qimmatbaho bir buyum, gadjet yokida bir moshina bo'lishligi mumkin. Ha, nisbatan ta'sir qiladi, ta'sir qilmaydi demayman, lekin bu sizni loyiha olishingizga umuman ta'sir qilmaydi. Hozir aynan ta'lim sohasi, запуск sohasida ayta olmayman sizlarga, materialniy narsalar bilan insonlarni hayron qoldirishga qiyin bo'lib qoldi. Siz insonlarni hayratlantiradigan narsangiz, ularni hurmatini qozontiradigan narsangiz bu sizni shaxsiyatingiz, kommunikatsiyangiz, qilgan ishlaringiz. Aynan shu narsa uchun siz bilan ishlashingiz mumkin. Hech qachon bog'lamang. Nimadir sotib olgandan keyin narxim oshadi yoki loyiha olaman degan narsani umuman xayoldan chiqaring. Sezayotgan bo'lsangiz, detalni tushuntirishga harakat qilyapman, shunchaki sanab sanab o'tkazishni xohlamayapman. Bu narsa nima uchun deganda, to'g'ri, biroz uzunroq bo'lishi mumkin video, lekin imkon qadar shu vaqtni ketkazyapsiz, imkon qadar shuni mazmunini tushunib olishingizga harakat qilyapman. Ya'ni shu narsa sizga informatsiya bo'lib qolmasin, shuni ma'nosini tushunib oling. Odatda texnikalar o'zgarishi mumkin, lekin mazmun o'zgarmaydi. Ya'ni qilayotgan ishlarimizda ma'no topib olsak, aynan nima desa bo'ladi, sabablarni tushunib olsak, natijani sabablarini tushunib olsak, keyinchalik ham texnikalar o'zgargani bilan bizni ishlarimiz mohiyati yo'qolmasdan qoladi. Ko'pchilik o'ylaydi, bozorda ekspertlar juda ham kam, prodyuserlar ko'payib ketdi degan tushuncha bo'ladi. Man o'zim ham eshitib hayron qolaman. Ekspert topolmayman degan narsani eshitaman. Kelinglar, bitta o'zinglar uchun kichkina matematika qilamiz. Mana bozorda yuribsiz, shu videoni ko'ryapsiz, katta ehtimol bilan siz sohada borsiz, marketolog, boshqa soha vakilisiz. Bozorda nechta agentство bor? Nechta SMM mutaxassisi bor, shaxsiy brend mutaxassislari bor? Ko'z oldingizga keltiring mana. Bilmayman, 100 dan ortiq, 200 dan, 300 dan ortiqdir balki. Manimcha, 1000 ta sanaydiganlar ham bo'lsa kerak olinglarda. Tushunarli? Nechta SMMchi bor, nechta shaxsiy brendchi bor, agentstvolar bor. Ba'zi agentstvolarni o'zini yuzlab loyihalari bor. Ya'ni bitta vaqtda ishlamasa ham 100 ga yaqin loyihalar bilan ishlashgan ular. 300 ga yaqin loyihalar bilan ishlagan agentstvolar bor. Abror aka o'zi ham 300 ga yaqin loyiha bilan ishlagan adashmasam. Ya'ni bitta inson o'zi, tushunarliki? Nechta agentstvolar bor, nechta loyihalar bor, nechta shaxsiy brend yurgizayotgan influenserlar bor Instagramda. Juda katta ekspertlarni, aynan shaxsiy brend yurgizayotgan ekspertlarni, influenserlarni, ya'ni blogga ega, insonlarga qiymat berayotgan, sohasini o'rgatayotgan influenserlarni asosiy qismi o'zi, to'g'ri, daromad bir necha manbalari bor. Xizmat sotish orqali daromad qilish mumkin, reklama olib daromad qilish mumkin. Reklama oladiganlar endi biz sanagan insonlar emas. Ular shaxsiy brendini sizni tasavvuringizdagi yurgizmaydi. Ular ko'pincha vayn olishligi mumkin, lifestyle bloger, fashion bloger bo'lishligi mumkin. Ular reklama olishligi mumkin. Tushunarli? Lekin biz bilgan influenserlar, ya'ni sohani ma'lumot berib yurgan, o'zini sohasini o'rgatmoqchi bo'lganlarni asosiy baribir daromad manbai bu aynan infobiznes. Aynan onlayn kurs bo'lmagan taqdirda ham подписка modeli, seminarlar, mentorshiplar bo'lishi mumkin. Aynan shu monetizatsiya uchun ham ular blog yuritadi. Tushunarliki? Ko'z oldingizga keltiring, nechta SMM agentство, nechta shaxsiy brend yurgizyapti. Nechta inson mana deyarli har kuni yangi shaxsiy brend egalari chiqyapti. Instagramga istalgan insonni yozsangiz, doktormi, boshqami, o'zini shaxsiy brendi bor. Tushunarliki? Ya'ni biz tushunayotgan shaxsiy brend egalari va ularni aksariyat qismi albatta infobiznes orqali daromad qilishadi. Shu o'rinda yana bitta narsa aytib ketaman. Hattoki hozir hayolim aylanayotgandi. Ya'ni katta blog egalari albatta bu servisliklar ham ko'p, ya'ni moshina sohasidagilar ham ko'p. Bitta mashhur aka bor, juda ko'p подписчик i bor, milliondan ortiq подписчик i bor. Hattoki shu inson ham chiqib, moshina tuning sohasidagi inson, tuning deydimi shu qisqasi, servis moshina bilan ishlaydigan insonlar ham chiqib, hattoki kurs qilish haqida bir g'oya bilan chiqishgan. Ya'ni baribir blogi bor inson bir ta'limga kirish haqida o'ylaydi. Ya'ni istalgan shunaqa g'oyasi bor insonga albatta prodyuser kerak. O'shuning uchun e'tibor bering, mana o'zimiz bozorga qarasak ham bitta prodyuserda bir necha loyihasi bor. O'zi aslida bitta prodyuserga bitta loyiha yetib ortadi. Bemalol o'sha fokus qaratsa, vaqtini ham, daromadini ham oqlaydi. O'zi eng zo'r keys ham shu, bitta loyiha bilan uzoq muddat ishlashi o'zi yaxshi. Lekin bozorga qarasangiz, bitta prodyuserni bir necha eksperti bor. Hattoki o'sha siz xayolingizdagi o'sha tepa ekspertlar, ya'ni siz xayolingizdagi bir erishib bo'lmaydigan ekspertlar ham ba'zi prodyuserlarni ikkinchi, uchinchi loyihasi bo'lib turishga ham tayyor. Tushunarli? Ya'ni mayli, bu ekspert запуск qilib, keyin manga запуск qilib bering deyishga ham tayyor. Man hech kimni hurmatsizlik qilmayapman, hech kimga nisbatan bir negativligim yo'q. Ya'ni bu anaqa noto'g'ri tushunib qolmanglar. Aytmoqchi bo'lgan narsa nima deganda, bu yerda talabni taklifdan kamligi. Tushunarli? Ya'ni istalgan yaxshi ekspert, hozir ekspertlar ko'rayotgan bo'lsa ham tasdiqlashligi mumkin. Yaxshi prodyuser bo'lsa, ishlashga tayyor. Tushunarli? Prodyuserlar har doim kerak. Shu sizdan shunchaki talab qilingan narsa, o'z sohangizda tajribangizni imkon qadar to'ldirishlikka harakat qiling. Demak, tushunarli, ekspertlar yetarlicha ekan, ekspertlar eng muhim faktor ekan. Biz запуск imizda yaxshi ekspert bilan ishlashligimiz bizni eng katta omadimiz hisoblanar ekan. Endi shu o'rinda ekspert tanlashda nimalarga e'tibor berish kerak? Kelinglar, shu narsani ko'rib chiqamiz. Demak, ekspert tanlashda nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Bu yoqda ikkita asosiy filtr bor. O'zim uchun chiqargan filtrlarim, shu narsani sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Demak, birinchi filtr nimadan iborat? Birinchi narsa bu ekspertni ekspertlik darajasi. Judayam muhim. Siz sohada zo'r запуск qilmoqchimisiz, jamiyatga, ko'plab insonlarga ko'proq qiymat bermoqchimisiz, ekspert darajasi judayam muhim. Ikkinchi muhim narsa bu o'qitish qobiliyati. Ya'ni bu teaching skilllar kuchli bo'lishi kerak. O'zini o'rgangan narsalarni insonlarga oson tilda tushuntira oladimi degan narsa. Va uchinchi muhim narsa bu qadriyati va hamkorlik qarashlari to'g'ri bo'lishligi. Hozir bularga hammasiga детальный birma bir kirib chiqamiz. Demak, ekspert darajasini nimaga qarab aniqlaymiz? Demak, biz sohada imkon qadar ko'proq insonga qiymat bermoqchimizmi, продукт imiz uzoq vaqt ishlashini xohlayapmizmi, demak, o'sha insonda ekspert darajasi kuchli bo'lishi kerak. Bu paytda nimalarga e'tibor beramiz? Birinchi narsa bu ekspertni tajribasi. Sohada hech bo'lmasa 2 yildan beri bormi degan narsa. O'zi bu narsani man 5 yil deb aytmoqchi edim, ya'ni 5 yillik tajribasi bormi demoqchi edim. Lekin oxirgi vaqtda mana tendensiyalar o'zgaryapti, kasblar tez o'zgaryapti, sun'iy intellekt qo'shilyapti, metodologiya tez o'zgaryapti. O'shaning uchun hech bo'lmasa 2 yillik tajribaga ega inson bilan ishlang. U zo'r o'qitishligi mumkin, zo'r xarakter bo'lishligi mumkin, blogida katta potensial bo'lishligi mumkin, lekin u insonni ekspert darajasi oz bo'lsa, katta ehtimol bilan baribir bu inson jamiyatga yokida o'zini soha mutaxassislariga katta qiymat berolmay qolishligi mumkin. Tushunarliki, sabablar o'laroq. O'zi bu narsa haqida ham Telegramimda bir post yozib qoldirgandim. Izohlarda shu linkini qoldiraman, ya'ni qoldiramiz, ya'ni shu mutaxassislar bilan. U yerda aynan ekspertlik darajasidan, blogdan kelib chiqib qanaqa продукт tayyorlash mumkinligi haqida post yozib qoldirganim albatta sizga manfaatli bo'ladi, o'tib ko'rsangiz bo'ladi videoni ko'rib bo'lganingizdan keyin. Ya'ni qanchalik katta blog egasi bo'lmasin, qanchalik zo'r xarizma bo'lmasin, zo'r o'rgatmasin, u insonni tajribasi katta bo'lmasa, katta ehtimol bilan siz marketing taraflama ham yoki struktura taraflama ham qimmatchakli продукт sotolmaysiz. Qiyin narsani sotishingiz. Tushunarligi? O'shuning uchun imkon qadar ekspertlik kuchli inson bilan, tajribasi katta inson bilan ishlashingiz sizni chek narxini oshirishligiga yoki bozorda uzoq vaqt qolishingizga, minglab insonlarga qiymat berishingizga sabab bo'lishi mumkin. Ikkinchi muhim narsa bu shaxsiy yoki mijozlarni natijalari borligi. Ya'ni o'zi qanaqa natijaga erishgan, sertifikatlari, olgan diplomlari, qanaqadir bir rekordlari, o'zi ixtiro qilgan qanaqadir metodologiyalari, texnikalari yoki mijozlar erishgan natijalari, mijozlarni eng zo'r keyslari. Imkon qadar shu joyga detallashga harakat qiling. Mijozlar qanaqadir keyslari bo'lgan bo'lsa, qaysi natija orqali bu natijaga chiqqan, nima sabablar bo'lgan, oldingi natijasi qanaqa bo'lgan, keyingi natijalar qanaqa. Bu narsa ekspertligingiz qay darajada mutaxassisni ochib berishiga yordam beradi. Ya'ni natijaga chiqishiga nima sabablar o'laroq o'sha ekspertiz yordam bergan u insonda shu natijaga chiqishligiga, qaysi etaplarda qatnashgan. Tushunarligi? Bu narsa o'zingiz uchun ham muhim. Qachonki bu narsani chuqur o'rganishni boshlaganingizda ekspertga nisbatan hurmatingiz ham oshishni boshlaydi. Bu narsa juda muhim narsa. Ekspert hurmat qilishingiz, o'zingiz ham u insondan kurs sotib olishni xohlagan paytingizda zo'r продукт chiqishni boshlaydi. Tushunarligi? Keyingi muhim narsa sohada top 1%ga kiradim. Ya'ni top 1% bilim egalari qatorida kiradim degan narsa. Top 1% degan narsa, tasavvur qiling, sohada 100 ta mutaxassis bo'lsa, 100 tadan bittasi shu inson. Bu degani eng kamida soha mutaxassislari shu ekspertizni mutaxassis sifatida tan olish boshlaydi degani. Tushunarligi? Imkon qadar shu top 1% insonlar bilan ishlashga harakat qiling. O'zimiz ham mana ekspert tanlayotganimizda shu narsaga harakat qilamiz. Mana tepadan aytgandim, o'zingizdan kurs sotib olishga harakat qiling degan narsa. O'zimni ekspertim bor, mana Isror Abdullayev degan, hozir balki ko'pchilik tanishligi mumkin. Ya'ni sun'iy intellekt bo'yicha mutaxassis. Keyin поток da o'zim ham o'qimoqchiman shu insonni. Ya'ni o'zimizdan kichkina bola bo'lmasa, katta yosh tafovuti yokida qanaqadir ekspertim degan narsa yo'q. Shu inson bilan man o'zim ham bilim almashmoqchiman. Hozir zamon talabi, AIdan ko'pchilik foydalanyapti. O'zim ham shu insonni o'quvchi bo'lishni xohlayman. Shu o'rinda продукт ga mehrim tushgan. Va har doim bu yoqda daromaddan ham, daromad muhim, to'g'ri, loyiha muhim, lekin undan ham tashqari jamiyatga ham foyda keltirayotganingizni his qilib turasiz. Bu ham sizga katta motivatsiya beradi. Keyingi muhim narsa bu metodologiya zamonaviymi degan narsa. Hozir o'zingiz ham ko'rib turibsiz, metodologiya tez o'zgaryapti. Ya'ni oldingi ishlagan narsalar hozir ishlamay qolgan bo'lishi mumkin. Ya'ni metodologiya nima degani? Bitta insonni aynan siz natijaga olib chiqishingiz uchun qilinadigan qadamlar ketma-ketligi, xaritangiz, CJMlar ichiga kiradi. Ya'ni bitta o'quvchi nimalar qilishi kerakki, natijaga chiqishligi uchun qaysi dars ko'rish kerak, shu dars ko'rgandan keyin nimalar qilish kerak. Bu narsa ekspertni qanaqa aniqlashingiz mumkin? Ya'ni ekspertni siz aytaylik, bitta natija chiqishligini aytsangiz, shu natija qanaqa chiqadi deganda, ekspert o'zi ham ijodkor bo'lishi kerak. Ya'ni mana narsani qilgandan keyin bunaqa vazifani bajarsa, shu narsalarni qilgandan keyin natijaga chiqish oson bo'ladi. Agar biz onlayn kurs qiladigan bo'lsak yoki seminar qiladigan bo'lsak, bunaqa biz amaliy vazifalar bersak bo'ladi, qanaqadir o'yinlar qilsak bo'ladi degan g'oyalarni o'zidan chiqishni boshlaganda ekspertizni, bu ham ekspertni ekspert darajasi kattaligini ko'rsatib beradi. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, ikkinchi muhim narsa bu o'qitish qobiliyati. Ekspertni sohada zo'r bo'lishligi mumkin. Ya'ni o'zini sohasida zo'r mutaxassis, lekin o'sha bilimlarni yetkazib berolmaydi o'quvchilarga. Ya'ni o'qitish qobiliyati oz yoki shakllanmagan hali. To'g'ri, shakllantirsa bo'ladi, lekin shakllanmagan yokida yetkazib berolmaydigan yokida faqat tajribasi bilan bo'lishadigan insonlar bilan ishlashingiz qiyin bo'ladi. Ya'ni unda o'xshab qolgan narsa hammadan o'xshamay qolishligi mumkin. O'sha narsaga nima sabablar bo'lgan, qaysi texnikalar orqali chiqqan yokida nimalarga e'tibor berish kerak. Oddiy qilib aytganda, o'zini o'quvchisini holatidan his qilib, o'sha bosqichlarni o'zi bosib o'tgan insonlar yaxshi o'qitish qobiliyatiga ega bo'ladi. U insonlar qanaqa qilib aniqlasak bo'ladi? Oddiy tilda tushuntira oladimi degan savol berasiz. Bu narsani qayerdan bilamiz? Siz sohaga oid oddiy savollar berib ko'rasiz. O'sha paytda sizga tushuntirganidan kelib chiqib xulosa qilsangiz bo'ladi. Keyingi muhim narsa, darslik tayyorlash qobiliyatiga egami? Ya'ni video darsni yozib bera oladimi degan narsa. Bu narsani ham mana siz ekspert bilan ishlayapsiz degani, katta ehtimol bilan u inson influencer. U YouTube'ga video qo'ygan bo'lishi mumkin. YouTube'ga video chiqarmagan bo'lsa, katta ehtimol bilan o'zingiz video olasiz u inson bilan o'tirib, ya'ni video olib ko'rasiz. Mayli, u bosqichga yetmasdan turib qanaqa aniqlaymiz desanglar, reelslarga qarab ham olsanglar bo'ladi. Ya'ni hozirgi kunda informativ postlar juda ham ko'p, o'zini sohasiga oid informatsion kontentlar ko'p tayyorlaydi ko'pchilik. Aynan shu postlardan kelib chiqib, sohasini qanaqa darajada oddiy qilib tushuntiryapti, shu narsani ko'rib chiqib, u insonni dars berish qobiliyatini ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Keyingi muhim narsa, bu e'tirozlar bilan yaxshi ishlay olaydimi degan narsa. Ya'ni o'quvchilar tomonidan keladigan e'tirozlarni ko'tara olaydimi, tanqid ko'tara olaydimi, shu bilan e'tiroz bilan ishlay olaydimi degan narsa va eng asosiysi, bu yoqda aytayotgan texnikalari o'rinlimi, amaliyotda qo'llasa bo'ladimi degan savollarni o'ziga berasiz. Agar hammasiga ijobiy javob topa oladigan bo'lsangiz, demak, katta ehtimol bilan u inson bilan ishlashingiz mumkin. Ya'ni o'qitish qobiliyatiga ega u inson. Ya'ni teaching skilllar yaxshi degan o'zingizga xulosa chiqarsangiz bo'ladi. Va birinchi filtrimizni eng oxirgi bosqichi, bu qadriyatlari va hamkorlik qarashlari to'g'ri keladimi degan narsa. Bu yerda nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Birinchisi, bu tanqidni qabul qila olaydimi? Ya'ni o'quvchi bilan emas, endi siz bilan qanaqa tanqid ham qilmaysiz, tanqid qilib ko'rsangiz ham bo'ladi. Ish boshlashdan oldin nima uchun sizda bunaqa narsa yo'q yoki nima uchun bu narsani qilmagansiz, nima uchun sizda shunaqa fe'llar bo'lgan degan paytingizda vaziyatdan to'g'ri chiqadimi yokida e'tiroz bildirgan paytingizda o'sha narsani to'g'ri qabul qila olaydimi? Ya'ni tanqidni qabul qila olaydimi degan savolga o'zingizga javob topishingiz kerak. O'zingiz tanqid qilib ko'rib ham shu narsani xulosa chiqarsangiz bo'ladi. Ya'ni nima uchun sizda shu narsa o'xshamagan yoki sizda nima uchun shu narsa yo'q yoki nima uchun bularda bor, sizda yo'q degan savollar berib ko'rsangiz bo'ladi. Ya'ni shaxsiyatga o'tmagan holatda, ya'ni yaxshi, pozitiv so'rab ko'rsangiz bo'ladi. O'sha paytda sizni savollaringizga qanaqa javob beryapti, shunga qarab tanqid ko'tara olishi yoki ko'tara olmasligini aniqlab olsangiz bo'ladi. Keyin narsa, vaqtida topshiradimi, mas'uliyatni bo'yniga ola olaydimi degan narsa. Juda muhim narsa. Videoni boshida ham aytdim. Запуск ekspertga juda ham bog'liq. O'shuning uchun mas'uliyat oladigan, deadlinelarga amal qiladigan ekspert bilan ishlashingiz juda ham muhim. Maqsadlari va qadriyatlari to'g'ri keladimi? Ya'ni siz qo'ygan maqsadlar, siz qo'ygan qadriyatlaringiz to'g'ri keladimi? U ham jamiyatga продукт orqali foyda bermoqchimi yokida u ham qanaqadir natijaga erishmoqchimi siz bilan birgalikda, qanaqadir muammoni hal qilmoqchimi? O'sha maqsadlar umumiy degan narsa. Ya'ni bitta tarafga qarab ketyapsanmi degan savolinglarga javob topib olinglar. Keyingi muhim narsa, rejalari uzoq muddatlimi yoki bir martalikmi? Bir marta запуск qilib, keyin chiqib ketmoqchimi bozordan? Ishlamagan yaxshi. Umuman ishlamagan yaxshi. Iloji boricha bozorda uzoqroq vaqt qolib, aytaylik, shu ishni asosiy ish sifatida o'zgartirmoqchi bo'lganlar, ya'ni shu narsaga keyinchalik fokusini, vaqtini bermoqchi bo'lgan insonlar bilan ishlaganlar yaxshiroq bo'ladi. Va eng asosiy narsa, bu prodyuserga mas'uliyatni ishonib topshira olaydimi yokida har bir bosqichga o'zi kirib nazorat qilmoqchimi? Ya'ni mikromenejment degan narsa bor. Prodyuser bilan ekspert o'rtasida bu narsa bo'lishi kerak emas deb o'ylayman. Ya'ni ekspert kelib har bir bosqichga kirishi kerak emas. Umumiy xulosalar bersangiz bo'ladi, umumiy raqamlar berishingiz mumkin, lekin agar siz ishingizga detalni aralashayotgan bo'lsa, bu ham keyinchalik nizoga olib kelishi mumkin. Bunaqa paytda ham urushmasdan, konfliktga bormasdan chiroyli gaplashib kelishib olsa bo'ladi. Ya'ni keling, shu narsani bir safar menga mas'uliyatini bering. O'shuning uchun man bilan ishlayapsiz. Imkon qadar vaqtingizni, energiyangizni tejab qolmoqchiman. O'xshamasdan bitta qilib ko'raylik. O'xshamagandan keyin xatolarni o'rganib, xulosa chiqarishligim mumkin. Lekin keling, shu safar xotirjam bo'ling. Imkon qadar mas'uliyatni ham, aytaylik, jamoani ham bir vazifalarni man bo'ynimga olib, shu narsani yopib berishga harakat qilaman deb tushuntirib, imkon qadar shu joyda kelishib ishlashliklarini tavsiya qilaman. O'ylayman, birinchi filtr tushunarli bo'ldi. Agar sizga birinchi filtr ijobiy xulosa bergan bo'lsa, siz ikkinchi filtrga o'tsangiz bo'ladi. Birinchisi, siz insonni ekspertligini, shaxsiyatini, qadriyatlarini o'zingiz uchun xulosa chiqarib oldingiz. Endi bu yog'iga siz marketing taraflama u insonni filtrdan o'tkazib ko'rishingiz kerak bo'ladi. Qanaqa bo'ladi deganda, bu yoqda ham bir necha o'zingiz uchun chiqarishingiz kerak bo'lgan xulosalar bor. Birinchi muhim narsa, bu shaxsiy brend pozitsiyasi. U inson ekspertlik, da'vogarlik qilgani bilan shaxsiy brend pozitsiyasi qanaqa, лайфхак chi emasmi yokida qanaqadir trend orqasidan ko'tarilib ketib qolmadimi? Shu narsaga judayam muhim narsa, e'tibor bering. Подписчик i katta bo'lishi yokida qaysidir период da stories охват lari katta bo'lishligi bu muhim signal emas. Asosiy narsa muntazamlik. Muntazamlik paytida охват lar qanaqa bo'layotganligi, umuman endi bu narsani chuqurlashishni xohlamayman, ya'ni tushunarli bo'ldi. Ya'ni shaxsiy brend pozitsiyasi deganda u insonda qanaqa pozitsiyada turganligi. Insonlarda agar muhokamali mavzular bo'lishi mumkin yokida спорный vaziyatlar deydi yokida aytaylik, odamlarni mashhur savollar bo'lishi mumkin. O'sha narsaga qanaqa yechimlar beryapti, o'zini qanaqa tutyapti, qaysi taraf bo'lyapti, shu narsa ham juda muhim. Insonlarni oldida yomon obrazda qolmaganligi judayam muhim. Undan tashqari, aytganimdek, охват lari, umuman raqamlarga e'tibor beramiz. Keyingi muhim narsa bu кастдев, ya'ni jobs to be donedan oldin qilishingiz kerak bo'lgan narsa кастдев. O'sha siz xohlayotgan auditoriya bormi o'zi yokida shu narsa talab bormi degan narsani кастдев orqali olishingiz mumkin bo'ladi. Va uchinchi muhim narsa bu decompose va FIN modeli. Decompose bu siz erishmoqchi bo'lgan narsani bo'laklarga bo'lib chiqishingiz. Ya'ni qanaqadir sotuv qilmoqchisiz, shu sotuv qilishingiz uchun sizga nechtadir охват kerak bo'ladi, undan tashqari sizga aktivlar kerak bo'ladi, lid kerak bo'ladi, vebinar bo'lsa qanchadir trafik kerak bo'ladi. Tushunarligi, mana siz erishmoqchi bo'lgan narsani har birini konversiyalarni o'lchab, har bir bosqichga raqamlar qo'yib chiqasiz va shu raqamlarga olib boradigan sizda yetarlicha aktiv bormi? Bu degani подписчик, охват yoki daromad, ya'ni daromad emas, investitsiya. Ya'ni siz oldindan qo'yishingiz mumkin bo'lgan investitsiya yetarlimi? Shu narsani dekompozitsiya qilib chiqishingiz kerak bo'ladi. Undan tashqari, dekompozitsiyadan ham ko'ra muhimroq narsa bu FIN modeli. To'g'ri, biz jamiyatga foyda berish haqida o'ylaymiz, jamiyatga qiymat berish haqida o'ylaymiz, lekin istalgan harakatimiz orqasida baribir moddiyat ham turadi. Agar biz o'sha maqsadlarimiz oldidan moddiyatni olib tashlasak, shunchaki bepulga dars berishligi yokida jamiyatga shunchaki bepulga qanaqadir qiymat berishimiz qiyinlashib ketishligi mumkin. Yokida bu narsa uzoqqa bormasligi mumkin va istaymiz, istamaymiz, baribir katta bizni motivatsiya beradigan narsalardan biri bu baribir daromad. Daromad deganda FIN modeli juda ham muhim. Ya'ni siz tikayotgan pulingiz qay darajada qaytib kelishligi, ROI deyiladi bu narsa. Ya'ni sizga pulingiz qaytib kelishligi, qancha sof foyda qolishligi, shu narsani FIN modeliga tushirib chiqasiz. Ya'ni kim siz bitta aktivga erishishingiz uchun qanchadir pul sarflaysiz, vaqt sarflaysiz va oxirida xarajatlar olib tashlaganingizda qancha sof foyda qolyapti, bo'lishganingizda shu narsa sizni oqlaydimi? Oldindan imkon qadar taqriban bo'lsa ham hisob kitob qilib, keyin loyiha boshlashingizni tavsiya qilaman. Ikkita filtrdan muvaffaqiyatli o'tgandan keyin siz katta ehtimol bilan yaxshi ekspert bilan ishlashingiz mumkin. Bu orqali kattaroq запуск lar, kattaroq qiymatli loyihalar qilishingiz mumkin. Lekin shu o'rinda yana muhim faktor bor. Filtrdan tashqari bo'lgan narsa bu ekspertni xarizmasi. Juda muhim narsa. Ya'ni sotuvlar to'g'ridan to'g'ri xarizmaga bog'liq. Insonni xarizmasi qanchalik zo'r bo'lsa, shu darajada ishontira oladi, shu darajada sota oladi. Ekspertga to'g'ridan sotuv muhim. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri sotuv bog'liq. Ekspert qay darajada zo'r sotishligi, bu ekspertni qay darajada zo'r ishontira olishligi, ya'ni sohasiga, o'ziga ekspertligi ishontira olishligi shu darajada katta sizga muvaffaqiyat olib kelishligi mumkin. Va bu narsani ta'minlaydigan narsa bu xarizma. Xarizma bu to'rtta narsaga kiradi. To'rtta narsani o'zini ichiga oladi. Bu mani bilimlarim bo'yicha. Birinchisi bu nutqni ravonligi. Ya'ni gapirayotgan gaplari tushunarli bo'lishi kerak. Ekspertingiz qay darajada zo'r ekspert bo'lmasin, qadriyati zo'r bo'lmasin, zo'r o'qitadigan metodologiyasi bo'lmasin, lekin nutqqa tushunarsiz bo'lsa, xarizmasida muammo kelib chiqishligi mumkin. Insonlar gapini eshitayotgan paytida nutqiga tushunmay qolsa, o'z navbatida kontakt uziladi. Sotuvga ham, ekspertni diqqatini ham, ya'ni ekspertga bo'lgan diqqatini ham buzib qo'yishligi mumkin bo'ladi. Ikkinchi narsa bu fikrlar ravonligi. Nutq ravonligi tushunarli. Fikr ravonligi nima degani? Shu gaplarni nima uchun aytyapti o'zi ekspert auditoriyasiga yokida o'quvchilariga. Ya'ni nimani tushuntirib bermoqchi? Fikrlar ravon bo'lishligi kerak. Insonlar chalg'ib ketib qolishi kerak emas fikrlarni o'rtasida. Uchinchisi bu tashqi ko'rinishligi. Ko'pchilik e'tibor bermaydi, lekin juda ham muhim. Qaranglar, o'quvchi shu ekspertga o'xshashni xohlaydi. Ekspert darajaga chiqishni xohlaydi. Bu narsa juda ham muhim. Mayli, sog'liq yo'nalishida tushunarli yoki zal yo'nalishida ham tushunarli. Agar siz zalga borib chiroyli qomatga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, chiroyli qomatga ega emas trenerni oldiga bormaysiz. U zo'r motivator bo'lmasin, zo'r oldin zo'r keyslari bo'lgan bo'lmasin oldin, lekin hozirgi ko'rinishi unaqa bo'lmasa, juda qiyin u insonni o'zingizga ustoz sifatida tanlab olishingiz. Tushunarlimi? Tashqi ko'rinishi xuddi o'sha narsa. Ko'pchilik baribir aynan shu yaxshi hayot uchun yokida yaxshi bir. Status uchun o'sha ustozni, o'sha insonni o'zi ustoz sifatida, mentor sifatida tanlab oladi. O'sha paytda u inson o'zi ham ustoz bo'lishi kerak. Tashqi ko'rinish degani man aytmayapman qimmat buyum, qimmat kiyim demayapman, приятный bo'lishi kerak inson, tushunarlimi? Вот mana nima demoqchiman. Aynan tashqi ko'rinish deganda dazmollangan, yuvilgan, o'ziga qarab yuradigan inson bo'lishi kerak baribir ekspert. O'shanda insonlar u insonni yoqimli qabul qilishni boshlaydi, u insonga o'xshashlikni harakat qilishligi mumkin, tushunarlimi? To'rtinchi narsa bu tana harakati, mimikalar judayam muhim, insonni xarizmasi uchun judayam muhim. Tanangizni, o'sha yuz ko'rinishingizni, qo'l harakatlaringizni to'g'ri boshqara olishingiz ham bu xarizmaga kiradi. Bu aynan sotuv paytida, dars berish jarayonida insonlar bilan, o'quvchilar bilan kommunikatsiyani ushlab turishiga judayam katta ta'sir qiladi, tushunarlimi? Xarizma nimaligini imkon qadar tushuntirishga harakat qildim. Bizda ikkita filtr bor, ikkita filtrdan keyingi muhim narsa bu ekspert, ekspertni xarizma darajasi. Agar buni xarizmasi boshlanishda kuchli bo'lmasligi mumkin, keyinchalik mashq qilib bu narsani rivojlantirib olsanglar bo'ladi, ekspert bilan birga ko'proq ishlab. O'zi aslida agar siz blogi bor inson bilan ishlayotgan bo'lsangiz, juda katta ehtimol bilan xarizmasi kuchli inson bilan ishlayapsiz. Sababi blog yuritayotgan inson, kameraga qarab gapirayotgan insonda xarizma odatiy insonlarga nisbatan kattaroq bo'ladi, tushunarlimi? Ikkita filtrdan ham o'tganingizdan keyin, xarizmasi ham zo'r bo'lgandan keyin, albatta o'sha кастдев lar, декомпрессия tugagandan keyin siz ekspert bilan yoki prodyuser bilan albatta hamma og'zaki shartnomalaringizni qog'ozga tushirib olishingizni tavsiya qilaman. Bu ertaga chiqishi mumkin bo'lgan savollarni oldini oladi yokida esdan chiqib qolishligini oldini oladi. Ya'ni shartnomani ichida kim nimaga mas'ul, foyda qanaqa taqsimlanadi, qachon ish to'xtatiladi, qaysi holatlarda nima qanaqa bo'lishinadi, ya'ni ish taraflama, jamoa taraflama, risk taraflama, hammasini og'zaki kelishgan narsalarni qog'ozga tushirib qo'yinglar. Istalgan mana ikkita qog'oz yozib, ikki taraf ham qo'l qo'yishligi ham, bu ham shartnomaga o'tadi. Lekin sizga tayyor shartnoma kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zim uchun tayyorlagan bitta shartnomam bor. Agar sizga ham qiziq bo'ladigan bo'lsa, buni birinchi nusxasini yuristlar tayyorlab bergan, keyin o'zimni bozordan, tendensiyadan kelib chiqib, ichiga yana shartlab qo'yib, olib tashlab, o'zimiz uchun tayyorlagan tayyor shartnoma namunasi bor. Agar sizga ham qiziq bo'ladigan bo'lsa, bu narsani Telegram kanaliga joylab qo'yamiz. Buni adashmasam, katta ehtimol bilan bu yog'ini manimcha Telegram bot orqali olib olsanglar bo'ladi. Ya'ni hozir bu videoni ham katta ehtimol bilan Telegram bot orqali ko'rgansizlar. O'sha yerda tagida knopkalar bo'ladi, "Shartnoma shabloni" deb, Telegram kanaliga obuna bo'lib, albatta u narsani yuklab olsanglar bo'ladi. Kanaldan ham chiqib ketib qolmanglar, u yoqda ham imkon qadar ko'proq foydali postlar yozib borishligiga harakat qilaman. Shartnoma bilan birgalikda muhim narsa bu vazifalarni taqsimoti. Kim nimaga mas'ul, kim nimani o'zini bo'yniga oladi. Bu narsa ham shartnomaga biriktirilgan bo'ladi. Ya'ni shartnomani ichiga o'sha link orqali yokida qanaqadir bir birikmalar orqali biriktirib ketishlar kerak bo'ladi yokida yozma shaklda o'shani ham qo'shib chop qilib yuboringlar. Ya'ni kim nimaga mas'ulligini oldindan kelishib olinglar. Buni ham tayyor shabloni bor. Tayyor shablonni ham aynan shu Telegram kanalim orqali olib olishlar mumkin bo'ladi. Tepada aytgan ikkita filtrimdan ekspertiz ko'ngilday o'tgandan keyin, uni xarizmasi zo'r bo'lgandan keyin, o'tirib shu кастдев lardan kelgan, декомпрессия dan kelgan og'zaki gaplashgan, kelishgan hamma narsalarni qog'ozga tushirib qo'yinglar. Albatta tushirib qo'yinglar. Bu narsa hech qanaqangi bir, aytaylik, yomon narsa emas. Ko'pchilik o'ylaydi, yomon narsa o'ylaydi. Yo'q. Istalgan og'zaki narsani qo'lda yozib bo'lsa ham qo'l qo'yib qo'yishinglar bu keyinchalik keladigan ko'ngilsizliklarni yokida keyinchalik tug'iladigan savollarni oldini oladi. Ya'ni inson emotsiya paytida yokida umuman unutuvchi inson keyinchalik nimadir vazifalarni esdan chiqarganda, "Mana qarang, shu narsa kelishgandi" deb o'ziga ko'rsatishlar mumkin bo'ladi. Undan tashqari bu ham info biznes, o'z nomi bilan biznes bu ham. Siz vaqt sarflaysiz, pul sarflaysiz, energiya sarflaysiz. Oxirida shu nimalar mas'uliyat olishi kerak yokida yomon holatlarda nimalar bo'ladi, hammasini shu qog'ozga yozib qo'ygan bo'lishlar kerak. Videoni boshlab aytgandim, boshlashdan tugatish qiyinroq. Tugatilgan paytda nimalar kimda nimalar qoladi, qay tartibda umuman loyiha bo'lishinadi yokida qachon to'xtaydi. Undan tashqari o'sha og'zaki kelishgan moliyaviy shartlar qanaqa, qachon qanaqa foyda olinadi, nimaga qarab o'lchaniladi, hammasi shartnoma ichida yozilgan bo'ladi. Yokida shartnomani umri qanchalik, aytaylik, 1 yillik shartnoma qilgan paytda siz ham xotirjam bo'lasiz, ekspert ham xotirjam bo'ladi. Ko'p prodyuserlar shu narsani ham o'ylaydi. O'zi aslida ekspert ketib qolmaydi. Siz yaxshi servis bersangiz, siz o'zingizni mas'uliyatingizni to'g'ri qilib bersangiz, kamdan kam ketib qoladi. Lekin o'sha shartnoma bo'lsa, bu ham bitta sabab bo'ladiki, ketib qolishini oldini olishi mumkin. Ya'ni u yoqdan kompensatsiyalar bo'ladi, agar loyihani o'rtasida tashlab ketib qolsa. Shularni hisobga olib, biz o'zimiz uchun tayyorlagan bir shartnoma namunasi bor. Buni bir boshdan shu Yuristlarga tushuntirib, shu yuristlar tayyorlagan bu narsani bir boshidan, ya'ni infobiznes o'rganib chiqib, aynan shu onlayn kurslarga moslab, keyin shu narsani yana ham o'zimiz uchun olib, o'zimga yana ham bir takomillashtirib, oxirgi loyihalarni ishlatib kelayotgan bir shartnoma namunalarim bor. Bu ham bir 4-5 varaqli, adashmasam, umumiy qilib aytganda, kim nimaga mas'ul, qachon ish qanaqa bo'ladi, hammasi to'laqonli yozilgan bo'ladi. Eng yaqin insonlarim bilan ham imkon qadar shartnoma asosida ishlashligiga harakat qilaman. Undan tashqari, ekspert bilan prodyuser vazifalari bor. Kim nimaga mas'ul, kim nimaga javob beradi, qanaqa vazifa taqsimoti bor, hammasini tayyor shablonlari bor. Bu narsani Telegram bot orqali olsanglar bo'ladi. O'zi mana video ham manimcha 1 soatdan oshdi. Katta ehtimol bilan buni siz Telegram bot orqali ko'rgansiz. Shu botdan keyin ko'rib bo'lganingizdan keyin botdan kichkina bir imtihon qilamiz. Ya'ni hammaga shunchaki berishni xohlamayman, sababi o'zimiz uchun tayyorlagan, qanchalik vaqtimiz ketgan bu narsani mentorli o'quvchilarga berganman. Masalan, ular ham foydalanishi uchun qaysi ma'noda vaqtini ketkazib, oldimizga kelib, energiyasini, resursini ketkazib, shu narsaga erishgan. O'shalar qatorida sizlarga ham bermoqchiman. O'zi bu mentorligimdagi, aytaylik, bir 30dan ortiq, manimcha 30dan ortig'i, adashmasam, Azizbek, 30dan ortiq bir shablonlar orasidan bir ikkitasini bermoqchiman, xolos. O'sha shablondan olib foydalanib ko'rsanglar bo'ladi. Faqat shu aytganimdek, shu video, shu VSLda boshida aytdim, konspekt qilinglar deb, o'shandagi keltirilgan ma'lumotlar asosida imtihon tayyorlanadi. Imtihonlarni to'laqonli topshirganingizdan keyin shu shablonlarni Telegram bot sizga yuborib beradi. Yani tushunarli. Ya'ni shunchaki qo'lga kiritmaysiz. Videoni shu joyga ko'rgan bo'lsangiz, demak, qanaqa qilib olishligini tushunib olgansiz katta ehtimol bilan. O'zi agar shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, tabriklayman. Juda kamdan kam inson bunaqa darsni, ya'ni undan tashqari ma'lumotlar ko'p darsni ko'radi. Ya'ni odamlar shunaqa imkon qadar internetga, aynan social mediaga chill out qilish uchun, ya'ni energiya olish uchun kiradi desak ham bo'ladi. Ya'ni chalg'ish uchun, ko'ngil, nima desa bo'ladi, ko'ngil ochish uchun kiradi. Lekin bunaqa informativ, qaysi ma'noda sohaga yo'naltirilgan darslarni ko'rishlik yokida ma'lumot olishligimiz juda yam qiyin bo'ladi. Agar siz shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, juda ham xursandman sizdan. Sizni intizom man o'ylagandan ancha yuqoriroq. Balki man ham ko'rolmasdim katta ehtimol bilan, lekin ko'rganman, to'g'risini aytaman, ko'rganman. Doim shu mentorlarim bo'lgan. Oxirgi o'qiyotgan mentorligim ham ancha ming dollar, ya'ni bir katta katta summali narsalar berishga tayyormiz ilm olishlik uchun. Siz shunchaki bepulga shuncha ma'lumot olyapsiz, sizga havasim ham ketyapti, to'g'risi. Mana hozir mana shu slayd ham kelib chiqib turibdi. Hozirgi darsim bu o'zi aslida mentorligimni bitta darsidan kesib kesib olingan ma'lumotlar. Mana hozirgi darsimiz 44ta slayd bo'libdi. 44ta slaydni shuncha gapiribman. Imkon qadar yana ham tezlashtirishga harakat qildim, real keyslarni kamroq etib, texnikaga urg'u berishga harakat qildim, mohiyatini ochib berishga harakat qildim. Lekin bu o'sha mentorligim bir dona darsini, aytaylik, mana 102ta bo'lsa, yarmidan ham ozroq ma'lumot. Ya'ni bunaqa ma'lumotlar mentorlik ichidagi, aytaylik, bitta darsni yarmiga ham to'g'ri kelmaydi. Agar mana shu joyga chiqgan bo'lsangiz, katta ehtimol bilan agar sizga qaysi ma'noda shu darslarni davom ettirishlik yoki sohaga yana ham chuqurroq kirmoqchi bo'lsangiz, biz bilan tajriba almashtirmoqchi bo'lsangiz, albatta o'zimni bir mentorlik dasturim bor. O'zi bu ko'pchilik bilmaydi ham o'zi bu narsa haqida, sababi mana 3 yil ichida atigi ikki marta mentorlik qilganman. Bu ham hisoblab ko'rsa, bir yilga deyarli bir martadan to'g'ri kelyapti. Oxirgisini ham mana 2025-yil noyabr oyida dars boshlangandi, o'tgan yil oktyabrlarda qabul ochilib. Undan oldingisi o'sha 24 oxiri, 25 boshlarga to'g'ri kelgandi. Ya'ni shunaqa. Hozir ham mana 26-yilda o'rtalari, уже manimcha, katta ehtimol bilan avgustda oxirlariga ochilsa kerak. Sababi oddiy, bu mentorlikda imkon qadar o'zi ko'p ham o'quvchi olinmaydi. Bu safar endi prodyuserlar aytishyaptiki, bir 20ta olaylik deb aytishyapti. O'ylab turibmiz, shu vaqtgacha 10ta olingan, xolos. Unaqa bir masshtabniy qilish niyatimiz yo'q. Instagramda blog orqali sotuvlar qilamiz, ya'ni qilgimiz kelgan vaqtimizda, ya'ni vaqtimiz, fokusimiz, energiyamiz yetgan vaqtda qilamiz bu narsani. Hozir ham, masalan, nima uchun avgustga belgilayapmiz? Sababi mana avgust boshida, xudo xohlasa, yaxshi niyat, hozir uchta qurilish loyihamiz bor. Bittasi o'sha 10x, undan tashqari yana ikkita yangi loyiha boshlangan. U loyihalar Isroilda, xudo xohlasa, katta dekompressiya bilan sotuvlarni boshlaganmiz. U ham avgust o'rtalariga, xudo xohlasa, eng pik paytda keladi. Nasib qilsa, uni ham разбор larni chiqaraman. MVPlar tugagan, unda ham shu katta, shu milliard plyusli dekompressiya bor, o'shani qilmoqchimiz. Abror aka Ahmedov bilan запуск larimiz bor. Undan tashqari o'zim shaxsiy hayotim bor, masalan, deylik. Undan tashqari, ya'ni sayohatlar rejalashtirganmiz. O'shaning uchun ertaga, indinga, bir haftadan keyin emas. Shu taxminan bir oylardan keyin dars boshlanadi, lekin sizda hozir qulay imkoniyat bor. Sotuv ochilmasdan turib, agar siz rostdan mana qanaqadir ixlos qilgan bo'lsangiz, biz bilan birgalikda shu bir oqimda o'zingizga o'xshagan community ichida bo'lmoqchi bo'lsangiz, o'zim mentorligimga qo'shilsangiz bo'ladi. U yoqda shunaqa darslar bor, gamifikatsiyalar bor. Bir iloji bo'lsa, qo'yib yuborsanglar bo'lar ekan, oldingi darslar lavhalarni qo'ysanglar, o'sha ichida shu gamifikatsiyalar bo'ladi, vazifalar bo'ladi, amaliy vazifalar bo'ladi, tayyor shablonlar bo'ladi, platformada bo'ladi darslar. O'sha Mentor degan platforma bor. O'zimiz infobiznesga birinchilardan o'zim olib kirganman o'sha narsani. Ya'ni Mentor degan narsa aytish mumkin, o'zimizni g'oyamizdan tayinlangan narsa o'sha loyiha ham. Ya'ni o'sha platforma bizga moslashtirib, imkon qadar, ya'ni darslarga moslashtirilgan tartibda bo'ladi u yoqdagi narsalar. Bu narsani nima uchun aytyapman? Imkon qadar shu sizlarni qiymat olishliklar, kuratorlar bo'ladi u yoqda. To'g'risi, o'zim 100% o'qigan bo'laman. Narxini aytishim ham mumkin, lekin ishoninglar, sizlar o'ylagan ancha muncha arzon. Masalan, ancha muncha arzon deb o'ylayman. Ya'ni man bilmayman endi, man qiymat berayotgan paytimda, masalan, manga shu vaqtgacha sotgan bo'lsam, qiynalmasdan sotganman, sababi kelgan odam shuncha deb o'ylagandim deb narxini eshitdim, unaqa qimmat ham deb o'ylamayman katta ehtimol bilan, sababi olayotgan qiymati, tejab qolayotgan vaqti yoki tejab qolgan summasi bunga nisbatan ancha qimmatroq hisoblanadi. Man hozir o'zi detallashib, ichiga to'laqonli kirib, mentaligi ham o'sha prezentatsiyalar qilib berishligi mumkin edi, lekin mana oddiy tilda tavsiya sifatida aytilyapti. Bu yerda hech qanaqa тажим yo'q, qanaqadir bir прогрев qilmayapman sizlarga, oddiy o'zimni suhbatimni aytib beryapman. Agar sizlarga ham qiziq bo'lgan bo'lsa, albatta o'sha описание da link qoldiraman, birinchilardan bo'lib o'tinglar. Agar birinchilardan bo'lib o'tganda, man hozir hayolim kelyapti, o'sha birinchilarga o'sha takliflarni yana ham yaxshilab beramiz. Ya'ni aytaylik, o'sha to'lov shartlarini yokida umuman boshqa qo'shimcha takliflarni qo'shib berishga harakat qilamiz. Nima uchun deganda, birinchilardan sotuv ochilmasdan turib ixlos qilib yozilganlar uchun, xudo xohlasa, sizlar uchun ham bir manfaatli bir takliflar beramiz. Shunaqa eng muhim narsa, ketkazgan vaqtinglarga rozi bo'linglar. O'ylaymanki, vaqtinglar uvoli qolmadim. Imkon qadar har bir daqiqasida, har bir slaydda sizlarga o'zim tajribamdan kelib chiqib, detallashib, shu narsani keyinchalik yana nima uchun aytilgandi degan narsa tug'ilmasligi uchun yana ham chuqurlashib tushuntirishga harakat qildim. O'ylaymanki, sizlarga ham manfaatli bo'ldi. Agar sizlarga qiziq bo'lgan bo'lsa, izohlarda yozib qoldirsanglar, keyingi videolarda nasib qilsa, hozir ideya aytishayotgandi, aynan ekspert topgandan keyin shu insonga qanaqa qilib o'zini taklif qilish mumkin. Mana tasavvur qiling, bitta inson sizga yoqib qoldi, u inson bilan qanaqa qilib siz hamkorlik qilishingiz mumkin, o'sha narsani tushuntirib beraman sizlarga. Buni ham tayyor shablonlari bor, tayyor yo'llari bor. Ya'ni bitta inson bilan ishlamoqchisiz, aytaylik, mana Botir degan odam bilan ishlamoqchisiz, o'sha Botir akada siz запуск qilmoqchisiz qanaqadir nishasida, shu inson qanaqa kontakt o'rnatsa bo'ladi, ko'rishuvga borganda nimalar aytishimiz kerak, qanaqa xabar yozishimiz kerak, qanaqa bosqichlari bor, o'zi kontakt o'rnatishlikni nima yo'llari bor, shu narsa haqida ham tayyor o'zi anaqa bor, yo'l yo'rig'i bor. Bu narsani o'zim mentorligim ichida o'rgatgandim. Agar ko'pchilik qiziq bo'lgan bo'lsa, buni ham alohida video sifatida o'rgataman. Shunaqa, mani kuzatishda davom etinglar. Telegram kanalimga, YouTubega, Instagramga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Instagramga o'tsanglar ham, aynan sohamga oid, o'zimni keslarimga oid актуальный larim bor, albatta ko'rib chiqib, yana ham bir yaqinroqdan tanishib olsanglar bo'ladi. Yana bitta narsa aytib qolishdi, aynan shu ro'yxatdan o'tgunlaricha oldingi mentorlikda o'qigan o'quvchilarimni отзыв lari bor ekan, shularni sizlar bilan bo'lishaman. Ya'ni отзыв lar bo'lish haqida o'ylamaman ham, даже prezentatsiyaga qo'shmagandim ham. Natijaga chiqqan o'quvchilar bor. Yaqinda bittasi aytdi, birinchi milliard plyus запуск ni qilishdi, sohada top ekspertlar ishlashyapti, agentство ochganlari bor, xizmat sotib yurganlari bor. Xudo xohlasa, yomon emas, o'zim xursand bo'laman hammasini eshitib. Agar sizlarga ham qiziq bo'lgan bo'lsa, hozir videolar yoki qanaqadir rasmlar ko'rinishida sizlarga shularni ham bo'lishamiz. Yana ham bir ko'rib, o'sha insonlarga yozsanglar ham bo'ladi, ochiq manbalar, Instagramni ham qoldirib qo'ysanglar bo'lar ekan. O'sha insonlar Instagramni qoldirib qo'yinglar. Telegramlar endi maxfiy narsayu, Instagramni yozib, direct yozib so'rasanglar bo'ladi. Shu Komilani o'qigan ekansiz, tavsiya qilasizmi, qilmaysizmi desanglar, xolis fikrini so'ranglar, katta ehtimol bilan ular ham sizlarga xolis fikrini aytishsa kerak. Shunaqa, charchamanglar, vaqtinglar rozi bo'linglar, ko'rishguncha.